Dostlar bana Qumqo'rg'onda Ziyodulla Hoji bobomizning servisi bu endi. Avto servis mana buni boshlig'i Uroqib To'ra boshchiligida mana shu jiyanimiz bo'ladi. Birgalikda mana shu do'konlarni ochdik. Aha. Mana shu 15 ta 20 ta ish o'rnini yaratyapmiz. Mana xalqqa xizmat qilish servis xizmatlari. Bu yerda o'rtacha bizning tovar oborotimiz 4 milyard 5 milyard atrofida bo'ladi. Bu xalqimizga bo'lgan e'tibor, xalqimizga bo'lgan xizmat. Mana shu yerda pastki tomonlarimizda bir 3ta 4ta mashinalarni ko'tarib remont qilish, avtomashinalarni remont qilish. Mana hozir bu yerda 500-600 milyon so'mlik atrofiga tovar olib kelganmiz. Bu birinchi do'konimizda, pastda yana do'konimizda xuddi mana shunday 1 milliard atrofidagi mana shunday servis xizmatlari qilish uchun shunday do'konlar ochganmiz. Pastda 20 ga yaqin yangi ish o'rni yaratganmiz. Mana shu jiyanimiz To'raboy boshchiligida mana shu anoldin birgalikda ochib mana shunday ishni boshlayapmiz. Bugun mana shu ochilish marosimiga mana shu bir piyola choy qilib, mana shu butun xalqimizdan duo oldik. Inshaalloh nasib bo'lsa, Xudo xolasa, mana shu qilayotgan ehsonlarimiz, qilayotgan ishlarimizning hammasi Alloh yo'liga bo'lsin. Qo'limizdan kelgancha xalqimizga chin yurakdan xizmat qilish niyatimiz bor, inshaalloh. Nasib Xudo xolasa. Endi bu yerga qancha ish o'rni ajratilyapti? Taxminan hozir 20 ta ish o'rni yaratildi. 20 ta ish o'rni. 20 ta ish o'rni yaratilyapti. Endi ertadan boshlab ishga tushadi, to'g'rimi? Nasib bo'lsa shu bugundan ishlab boshlaydi. Shu bugundan, ha? Bu yerda asosan qanday mashinalarga zapchastlar topiladi? Mana shu butun respublikamizdan chiqadigan, chet mamlakatlardan chiqadigan hamma avtomashinalarning ehtiyot qismlarini hammasini olib kelganmiz. Butun hamma turdagi mashinalarni moylarni almashtirish imkoniyatlarini yaratganmiz. Mana hali nasib bo'lsa mana ko'rasiz, ichkarini ham tashqarini ham moy almashtirish sexlarimiz, mashinalarni shinalarini to'g'irlaydigan joylarda ham hammasini tashkillashtirganmiz. Nasib bo'lsa bundan da yana kengaytiramiz degan umidimiz bor. Nasib Xudo xolasa. Qarang, endi Surxon sport nomidan keldik deb mana reklamada telefon raqamlaringiz bor. Chegirmalari bormi Surxon sport nomidan kelib desak? Chegirmalari bor. Albatta, bir marta kelib moyini almashtirib, ikki marta moyini almashtirganda, uchinchi marta kelib mashinani shu yerda servis xizmati qilsak, albatta chegirmalari 50% bo'ladi. Ha, eshitdilaringiz do'stlar? Moy filtrlari bepulotmi? Bepul sinov qilinadi. Eshitayotgan muxlislarimiz bo'lsa, mana Surxon sport nomidan keldik deb mana telefon raqamlari kelsalaringiz, albatta chegirmalari bor. 2 marta moy almashtirganga 1 martaga 50% dan moyini 50% uni filtrlarini albatta bepul holda almashtirib beradi. Almashtirish o'zi bepul bo'ladi. Almashtirish xizmati ham bepul bo'ladi. Bepul bo'ladi. Moyning akkumulyator deysizmi? Moyning hamma turi bu nima deydi? Ruschasiga original deydi, o'zbekchasiga asl moylar bizlarda bor. Bemalol kelib, mana shu bizning manzilimiz, mana shu Qumqo'rg'on tumaniga hokimiyatga burilayotgan tomonda shunday o'ng tarafda bizning manzilimiz. Manzil. Ha, manzilimiz. Hamma narsa risolarda Xudo xolasa qilamiz. Nasib Xudo xolasa. Ha, xo'p. Katta yuk mashinalarga yog' almashtirish bor, to'g'rimi? Yog'mi? Yengil mashinalarga zapchast hammasi bor, to'g'rimi? Hammasi bor. Hammasidan bor mana. Zapchastlar bor. Xo'p, Qumqo'rg'on bir qayerga qaraydi? Manzilni aniqni aytib o'tib ketaylik. Qumqo'rg'onning markaziga kirayotgan joyda shu yerda temir yo'lni kesib o'tgan bor. Ha. Kimunda aytganda, mana shu Kamaz stansiyasi bor, Kamaz stansiyasining yonida shunday kelib Qumqo'rg'ondan kirish yo'lida poskaydan o'tgandan keyin hokimiyatga qarab kesish temir yo'lni kesish o'tayotgan poyiz yo'l bor. Poyiz yo'ldan shunday o'tgandan chapga burilganda 20 metr. Yaqin. Yo'l katta yo'lning yoqasiga, to'g'rimi? Katta yo'lning yoqasida. Bemalol topib kelishlaringiz oson, mana ko'rsatamiz asfalt yo'l mana shu yerga.
Bu tamam ketsa vokzal doğru mu? Ha vokzalga bir 200 metr yetmezsen. Şorçadan kelayotganda. Şorçadan kelayotganda vokzalga 200 yetmezsen temir yolu kesip ötken avtomobil yolu var. Hani şu. Ha, Termizden kelganda ötkenden keyin. Ha, Termizden kelgandan keyin avto vokzaldan ötkenden keyin yürüdüm. Ha. Bo'lmasam qadrli muxlislar, mana Ziyodulloh hojivomizning servislariga tashrif buyurishlarini so'rab qolamiz. Mana chegirmalar bilan kelaverasiz, xudo xolasa. Rahmat hoji bobo, ishlaringizga omad. Yana bir bor. Xo'p, rahmat. Rahmat. Bilan ochilish marosimi boshlandi. Çıkar, hamle var.